Avvalroq Rossiyaning Sankt-Peterburg shahri Neva tumanidagi Belle Noche mehmonxonasida o'zbekistonlik qiz oynadan yiqilgani haqida xabar bergan edik. U ko'plab jarohatlar bilan shahardagi shifoxonalardan biriga yotqizilgan edi. Sankt-Peterburg tergov boshqarmasi mazkur holat yuzasidan tekshiruvlar olib borib, o'zbekistonlik qiz tasodifan yiqilib tushmaganini aniqlagan. Uni 4 nafar odam zo'rlab urib, so'ng 3-chi qavat oynasidan tashlab yuborgan. Politsiya tergov vaqtida barcha gumonlanuvchilarni hibsga olgan. Ular 19 yoshdan 25 yoshgacha bo'lgan 4 nafar O'zbekiston fuqarolari bo'lgan. 3 erkak darhol qamoqqa olingan, yana biri tez orada qamoqqa yuboriladi. Ma'lum bo'lishicha, Sankt-Peterburg tergov organi Rossiya Federatsiyasi Jinoyat kodeksining 131-moddasi 2-qismining A bandi, 132-moddasi 2-qismining A bandi va 105-moddasi 1-qismida nazarda tutilgan belgilar bilan jinoyat ishi ochgan. Tez orada jinoyatning barcha ishtirokchilariga nisbatan ayblovlar e'lon qilinadi.